Assalomu alaykum Sementalchi bola kanali obunachilari va chorva ishqibozlari. Akalar, hamma sog' omonmi? Mana bugun kunimiz 13 iyun 2026-yil, haftani shanba kuni. Akalar, sizlarga sementalchalarda, sutemdilarda, ko'chatlarda zo'rlari bor. Mana bunaqa baquvvat mana. Mana so'skalarni ko'rishlar mumkin. Kecha kuni ko'pchilik jinday qimmat qo'ydingiz aka deganiga mana kelishtirib qo'yamiz yana, xudo xolasa. Mana sementalchi bola hech qachon klientlarini, mijozlarini xafa qilmaydi. Mana so'skalari ham to'rtta joyda, to'rtta joyda oppoq. Mana bunaqa, mana bunaqa buldog katta bo'lganda zotga yeyveraman deydigan. Mana bu Hunarjon Golstein Friz deb olasiz, mana shu. Golstein Friz deb olasiz. Enasi o'zimizda. Kelib ko'rishlaring mumkin enasini. Ha, bu sutemda semental. Mana tozasidan. Mana endi bunisi endi alohida tema deydi-yu, alohida dunyo. Hozirdan sakraydi bu. Hozirdan sakrashni boshlab yuborgan bu mana. Quyurti hunarjonlar. Ha, mana shu ikkalasi buqacha. Mana shu ikkalasi buqacha. Bosh, oy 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 oy. Mana shu ikkalasi buqacha. Uchalasi hunarjon mana. Akalar bo'lganda ham zo'rlarida. Mana qarang. Golstein mana shu onasi mana kelsa sutini sog'ib ham ko'rsataveraman onasini. Onasi 30 ta sut beradi. O'ynatadi birinchi qorinda. Mana kelib bemalol tekshirib olish mumkin onasini ham. Hali dumi yo'qlardan. Endi molmisan molda endi bular. Qaranglar. Mana bemalol uzoqdan olyapman. Yaqinlashtirib unda aql ko'pchilik. Mana. Pochkalari ham hamma joyi kelgan. Mana bu baquvvatligini qarang mol. Akalar, bu sutemda 15 kunlik. Mana bu katta molimiz 6 oylik bilan 7 oylik o'rtasi. 7 oylikka o'tgan, hali to'lgan yo'q 7 oylikka. Baquvvat narsa. Bu 3 oyga yaqinlashdi. Bu xonajinimiz 4 oylikdan o'tgan, 5 oylikka borgan. Mana bu 3 oylikdan o'tdi, sutdan chiqdi bu. Ha, buqani ham kim qanday buni ham sutini bersa bo'laveradi. Xolasa, xolasa sutdan chiqarib yuborsin. Mana stakan tuyoq. Babaqa. Yana nimasi kerak buni? Hamma joyga yana sutimdan, ey, sutimdan qaranglar. Toq qizili deydi-yu, toq qizili. Shunaqani bu buqa qilsalaring, hunarjinga qo'shsalaring, xudo xolasa zo'rlar bo'ladi. Jonivorlar. Mana bu yoqqa yurlaring, mana bu yoqqa yur. Qaranglar, ha bu ham xunajin ham katta bo'lsa, xudo xolasa sutni zo'r beradigan bo'ladi, onasiga o'xshagan. Mana so'skalar orqangni ko'rsat. Mana ana yellar ham to'rtta. Ha? Kattaligini Ha, qoldi bu. Ko'chatlar akalar, zo'r ko'chatlar. Xudo xolasa uyaltirib qo'ymaydi umuman. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumani. Xapalak degan joyda. Sutemda ishqibozlar juda ko'pchilik telefon qildi. Sutemda bormi aka, sutemda bormi deb. Ya o't bilan birga beraveradi-da. O'shanda ichi o'tmaydi. Beda berib qo'ysa, ajriq berib qo'ysa, qurug'idan ichi o'tmaydi. Sakrama, sakrama, hali yosh u. O'zing ham yoshsan. Xo'p, akalar, ko'pchilik o'sha aytib o'tkazar, narxini shunday qimmat qo'ydingiz aka dedi. Biz yo'lida yana kanal o'zimizniki, videoni qaytadan qo'yib qo'yamiz akalar. Mana. Hunarjon. Nima deyapti bu? Tuyoqlarini ham ko'rishlaring mumkin. Baquvvat oyoqdan. Babaqalarini qarang. Tumshug'ida dona dog'i yo'q. Bir chiroyli mollar, xudo xolasa, chiroyli sigir bo'ladi bu. Bo'ylari 1.15 chiqib qolaveradi. Bemalol pochkalari ham kelgan. Akalar, ha, ha. Hozirdan sakrayman deydi. Shu eng kattasidan boshlaylik. Narxi 31 million, vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Yetib boraveradi. Xunajin. Mana shu katta qizil. Xo'sh, bunisi bu 6 oylikda 7 oylik o'tgan. Bu 5 oylik. Narxi 28 million, vodiy bo'ylab yetib boraveradi. Akalar, vodiy bo'ylab yetib boradi. Xudo xohlasa, narxlarni qimmat aytmadik degan umiddaman. Yana kommentariyada o'z izohlaringni qoldirasizlar. Xo'p, 31 28. Endi bu buqaga kelsak, bu buqaga. Buqani narxini endi o'zlaring chiqarib beringlar, xohlasalaring. Bu buqa 27 million. Vodiy bo'ladi dastlabki asli 27 million. Jonivor. Bitta yurib ber. Mana yurishlari hamma yog'i o'tki. 27 millionga vodiy bo'ylab borib beraveramiz. Bu sistemdichani 22,5 millionga borgizib beraveramiz. 22,5 millionga 20 kunlik, yo'q, 20 kunlik sistemdicha olib borgizib beraveramiz. Tinig'idan, zo'ridan. Bu xonajin, xonajin 19 million. Mana bormi shunaqasini chiqaradiganlardan? O'zim sigirni bolalari. Bexijolat kelsalarni onalarini ko'rsataveramiz. Mana shuni. 19 millionga olib borib beraveramiz. 3 oylikka to'lib o'tgan, 3,5 oyga bordi. Sutdan chiqib bo'lgan o'tiydi. Tozasidan. Xo'p. 31 million, 28 million, 19 million. Mana bu katta buqacha. 27 million zotga ishlatasizlar, xudo xolasa. Bunisi 22,5 million. Juda hushyor bo'ladi zotga ham. Qalay mollar zotlarga? Mollar zo'r. Zo'rmi? Ha, buni olish kerak oyog'i. Ha. Buqa. Kimga qaysi yoqsa-da. Mollar ko'ring. Ya yelinlar qarang, yelinlari ham juda ideal, oq, zo'ridan. Mana bu ushlab turing. Ha, men borman. Mana. Pastlarini ko'rsatishlaring mumkin mana. Oppoq yelin. Zo'ri. Akalar, mollar yebishlari ham yo'q, garantiya. Ishonarli mollar, bemalol, mana masalan manzillarimiz aniq, Farg'ona viloyati Beshariq tumani Xapalak degan joyda. Kelasizlar, nomerlarimiz 99 894 11 22. Bemalol telefon qilib savdolashishlaring ham mumkin. Dastlabkilarni ham qilib beramiz. Mollar ishonarli, yeb ichmasa, mana biz shetdamiz. Bir hafta 10 kun garantiyasi bor. Mana hammasi yeb ichib yuribdi. Yeb ichmaganda bu holatga kelmas hech qaysisi. Endi mana buqachani ko'ring-da, buqachani. Aka, hozir buni bitta ushlab beray. Ya ushlab beray bitta. Mana buqani qaranglar, buqani. Bu nima deyapti bu? Buldog. Mana babaqasini qarang buni, babaqasini. Zo'ra. Tuxumbosh jonivor. Pochkaligini qarang buni, pochkaligini. Sutga to'ygan. 2,5 oylik. Cho'yga boray deb qoldi. Mana turuvini qarang, sigir bo'lsa shuda endi mana masalan o'zimizda ham sigirlarimiz bor. Mana shundaqa bo'lardi bo'lsa. Narxlarni yana yo'lida qilib, kelishtirib, chiroylab narx qilib beraveramiz. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. Sementalchi bola kanaliga like bosinglar, podpиска qilinglar, obuna bo'linglar. Kommentariyada o'z izohlaringni qoldirishlaring mumkin. Mana, mana bu ham onasi aytganimdek 30 ta sut beradi ana shuni onasi. Bexijolat. Hatto uchun buni qaranglar. To'q qizili, to'q qizili. Zotga shunaqasini qo'shadi o'zi. Hammaga rahmat, o'z sakrama. Hammaga rahmat. Kanalni kuzatinglar. Obuna bo'lib, like bosinglar. Salomat bo'linglar.